uyingizga qo'shimcha isitish uskunasini sotib olmoqchimisiz? Shuni yodda tutingki, bunday uskunalarning hammasi ham birday siz kutgan natijani bera olmaydi. Masalan, cho'yan korpusli namunaning narxi nisbatan arzon, biroq uning vazni katta. Og'irligi 15 kilogrammgacha yetishi mumkin. Qizib olish vaqti esa taxminan 1 soatga cho'ziladi. Demakki, katta miqdordagi elektr energiyani sarflaydi. Silindan ishlanganlari esa ancha tejamkor va qulay. Ham tez qiziydi, ham cho'yanli hamkasbiga nisbatan 2 barobar yengil. Endi uskunadagi qovurg'alar soniga e'tibor qaratsak. Ular qancha ko'p bo'lsa, shuncha katta maydonni isita oladi. Bu hammaga tushunarli. Ammo qizigan radiator qancha uzun bo'lsa, xonadagi kislorodni shuncha ko'p kuydirishini hamma ham bilavermasa kerak. Konvektor tipidagi isitish moslamalari uydagi havoga katta zarar yetkazmaydi. Bunday uskunani sotib olishda asosan ventilyatsiya qanotlarining joylashuviga e'tibor qaratish kerak. Eslab qoling, egilgan qanotlar gorizontal joylashganlaridan farqli o'laroq xonaga havoni bir tekisda tarqatib beradi. Yana bir jihat, bunday uskuna faqat kattalar uchungina qulay, chunki u issiq oqimni tepaga yo'naltirib beradi. Pastda esa sovuq. Agar uyda yosh bolalar bo'lsa, ular sovuq qotishadi. Uy ichidagi haroratning bunday keskin tafovutidan bolalar shamollab qolishi mumkin. Nikokamik isitish uskunalari bunday kamchiliklardan xoli. Ularda konvektor bilan bir qatorda havoni emas, balki jismlar va insonni isituvchi infraqizil nur taratish xususiyati ham mavjud. Asosiysi, uskunaning nur taratishi katta to'lqinli emasligiga ishonch hosil qilishdir. Bunday nur inson tanasi orqali o'tib, ichki a'zolarini qizdiradi. Tabiiyki, hammaga ham to'g'ri kelavermaydi. Katta to'lqinli infraqizil nurni to'q qizil rangidan tanib olish mumkin. Zararsiz, qisqa to'lqinli nur esa to'q sariq rangda porlaydi. Bunday uskuna bilan siz sovuqda qolmaysiz va asosiysi xavfdan xoli bo'lasiz.